Assalamu alaikum. Büyük baba kalanımız Alisher Navoiy icadı muhlisleri. Men sizlerge bugün juda ham muhim kitab. Alisher Navoiy Qomusiy Lug'at. İki ciltlik asar to'g'risida gapirib bermoqchiman. Bu asar O'zbekiston mustaqilligining 25 yilligi ve Navoiyning tavalludining 575 yilligiga bag'ishlanadi ve 2016 yılda chop qilindi ve mana shu fundamental asarda Alisher Navoiy ijodini shuro paytida ve mana shu 15-16 yilgacha qilingan ishlarni umumlashtirgan kitob deyishimiz mumkin. Mana bu kitob juda katta, salmoqli, birinchi jildi. ...536 betdan iborat. Kitobning ikkinchi jildi. ...480 betdan iborat. Endi bu kitob ustida O'zbekistondagi eng yirik, eng katta navoiyshunoslar guruhi ish olib borgan. Endi bu yerda marhum ustozimiz Aziz Qayumov, O'zbekiston qahramoni Ona Suyma Ganiyeva hamda boshqa yirik navoiyshunos olimlar o'sha tahrir ayatiga kirilgan ijodiy guruhda ham hurmatli olimlar bor. Bu nashrni mas'ul muharrir bo'lib Shuhrat Sirojiddinov, filologiya fanlari doktor, professor, taqrirchilar Jo'raboyev va Salohiy va mana shu Alisher Navoiy Qomusiy Lug'at nashri birinchi Alisher Navoiy ijodi bo'yicha shu paytda O'zbekistonda qilingan asosiy ishlarni yig'indisi to'plami. Mana shunda juda ko'p narsalar yig'ilgan. Endi bu kitobni eng oxirida keltirilgan Alisher Navoiy ijodi bo'yicha yoqlangan dissertatsiyalar to'g'risida ma'lumotlar bor. Mana shu ma'lumotlar o'zini mukammalligi bilan ajralib turadi. Biz bilamiz Alisher Navoiy bibliografiyasini shuro paytda birinchilardan bo'lib professor Semyonov degan olim tuzishga harakat qilgan va u asosan rus tilida tuzgan. Keyin mana shu Alisher Navoiy ijodi bo'yicha har yili navoiyshunoslik konferensiya o'tkaziladi, ba'zan to'plam chiqadi, ba'zan tezislar chiqadi, ba'zan nima chiqadi, lekin mana shular bir umumlashtirilmagan edi. Endi bitta narsa xursandchilik bilan aytish kerak. 2014 yilda Zahir Muhammad Bobur qomusi chiqdi. Endi Navoiy qomusi ustida ham olimlarimiz ish olib boryapti. Keyin mana shu Navoiy lug'atini 5 tomligini birinchi tomini oldim. U ham juda ham yaxshi asar. Lekin mana shu Alisher Navoiy qomusi lug'ati mana hozir olimlarimiz uchun katta manba va buni mana 271 betdan boshlab bu yerda ...280 betgacha foydalanilgan adabiyot manba matnlar berilgan, albatta bu kam. Endi bu yerda Alisher Navoiy asarlarini ko'chirgan xattotlar ham berilgan. Buni hurmatli ukamiz Afzondil Erkinov qilgan. Mana shu kitob navoiyshunoslikni o'rganish, qilingan ishlarni umumlashtirish bo'yicha qilingan juda ham katta yirik harakat. Endi bu kitob juda kam nusxada chop etildi. Endi biroz shoshilib qilinganga o'xshaydi. Ba'zan muhim ma'lumotlar Navoiy asarlarini
ichidagi ma'lumotlar qamrovi kengroq bo'lgan. Menimcha bu kitob albatta ciddi ilmiy jamoatchilik tomonidan yaxshi ma'noda muhokama qilinishi kerak. Ularga kiritiladigan tuzatishlar, to'ldirishlar berib, Bobur ensiklopediyasi qayta nashr etilgandek, Navoiy qomusiy lug'at ham ma'lum darajada to'ltirib qayta nashr etilishi kerak. Bu narsa ayniqsa so'nggi paytlarda Navoiy viloyatida Alisher Navoiy ijodini xalqaro miqyosda o'rganishga katta harakat qilyapti va mana shu birinchi Navoiy so'zligi yaratilganda ko'pchilik olimlarga o'sha shu ishtirok etishni taklif bergan. Bu asarni ham mukammal qilishda turli soha olimlarini jalb qilsa yomon bo'lmasdi. E'tiborlar uchun rahmat. Bu ko'rsatuvni Majid Madrayev va Bol Madrayev tayyorlashdi. Salomat bo'linglar.